Qarzing bo'lib turib, tomog'ingdan luqma qanaqa o'tyapti? Ha? Nimaga bu achu? Dori bu. Ozgina vaqt bersalaring qaytaraman o'sha pullaringni. Albatta qaytarasan. Men bu o'rtaga qo'ygan uyim bor. Sotib bo'lsa ham to'laysan. O'zi shuncha pulni qayerqa ishlatding? Yoki o'tbetga bekitib qo'ydingmi? Biza topganimizni olib chiqib ketamiz. Pulni operatsiyaga ishlatib bo'lganman. Uyni ham sotuvga qo'yib olganman o'sha. Hamma yoni qara. Mana bu shkafni ham qarab ol. Shkafda hech narsa yo'q. Pulni qaytaraman dedim-ku. Pul topildi shekilli. Ey, menga qara, yo'limizda turma. Iye? Qizaloq, bunaqa o'tirsan bu yerda. Bu sizga amaki. Yana hamma unchalarimni beraman. Faqat adamga tegmanglar. Ketdik. Qayerga? Ey? Pulchi? Faqat sokingni oxirigacha ichib qo'ygin qizim.